Do'stov Qobul Ochilovich 1984-yil Samarqand viloyati Oqtosh shahrida tug'ilgan. Ma'lumoti oliy. 2014-yilda Moskva texnologiya institutini tamomlagan. 2015-yilda Germaniya Federativ Respublikasi Kil shahridagi Gizwak akademiyasini tamomlagan. 2016-yil 27-mart kuni bo'lib o'tgan saylovda O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasi tomonidan xalq deputatlari Bo'stonliq tuman kengashi deputatligiga saylangan. Hozirgi kunda xususiy ishlab chiqarish korxonasi bosh direktor lavozimida faoliyat ko'rsatib keladi. Oilali, 3 nafar farzand otasi. Sening ochiqlaylik shu narsani. Hech deputatlarimizdan ishlab nima qilmaganmiz. Prokuror kirgizsa kirgizibdi. Kerak bo'lsa bu vatan uchun jonimizni beramiz. Hukumatimizga, davlatimizga, prezidentimizga yana shunaqa shijoatli, g'alabali yoshda bo'lishib. Shirkatdan keyin bizga keldi, majburlab bizni kirgizib berishi bo'ldi. U yaxshimi, yomonmi, to'g'rimi, egrimi farqi yo'q. Yozamini hamma narsa bo'ldi, bo'lmasam bo'lmasin. Davlatimizni muhim o'rinlarda ishlash kerak deb o'ylayman. Imtiyoz endi birinchidan keling ochiqlaylik shu narsani. Misol uchun qanaqa imtiyozimiz bor mana? Birinchidan men oylik olmayman. Tuman deputatlari oylik olmaydi. Ikkinchi masala nima imtiyozimiz bor? Imtiyozimiz bor. Misol uchun aeroportga kiradigan bo'lsak, lekin qonunda belgilangan avtoturargohlar bepul bo'lishi, aeroportga kirsam mendan pul oladi. Parkovkasiga qo'yib hujjatimni ko'rsatsam mendan pul oladi. Ya'ni bu narsa yo'q. Ikkinchi masala, qayoqlardadir nima deydi, navbatsiz narsalar olishingiz mumkindir. Lekin bizning mentalitetimizga bu narsa to'g'ri kelmaydi. Misol uchun oldimda 9 ta qariya turgan bo'lsa, men buni ko'rsatib, oldinga o'tib, menga anaqa nima deydi, men o'zim ishimni bitirib ketaman, men deputatman deb hujjatimni ko'rsatish men uchun uyat. Xo'p, bu ham ketdi. Ikkinchi masala, dan xodimlari agar sizni to'xtatadigan bo'lsa, mana biz sessiyalarga shoshamiz, yig'ilishlar, mana ko'rsatuvlarga, boshqa narsalarga shoshsak, shu bitta narsa shu GAI xodimlariga rahmat, ularni ham hammasi emas. Qaysidir bir xillar, bu deputat ekan deydi, birov ijtimoiy tarmoqda ko'rgan, boshqa qilgan, mani ko'rishi bilan nima deydi? Hurmat ko'rsatadi-da, ketoring o'rtoq deputat deydi, lekin bir xillari talashadi. Yo siz boshqa anaqa okrugdansiz, boshqa tumandansiz yoki boshqa bir viloyatdansiz deb shunaqa narsalar bo'ladi. Bir joyda qanaqadir ma'muriy huquqbuzarlikka bilib-bilmay yo'l qo'yib, bunday ko'rsatsangiz hujjatingizni, bu ham hamma yoqda o'tmaydi. Ya'ni o'zingiz tumaningizda bo'lishi mumkin. Bir xilda bir kun sessiyaga shoshib ketayotganimda Bo'stonliqqa kirishda qizil bilan sariqni o'rtasiga tushib qolib o'tdimman, lekin o'sha yerda deputat bo'lsam ham meni nima deydi? Menga bayonnoma tuzishdi. Uni sessiyaga o'sha yerga borasiz, o'sha kengashingizni hal qilasiz dedi. Nima deydi? Qonunda mana shunaqa narsalar bor. Desam, tuza olmaysiz ma'muriy bayonnoma desam, buni tuzdi-da, jo'natdi. Bu haqda men viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasiga so'rov chiqardim. Bu narsa juda uzoq cho'zilib ketdi, arzimaydi. Tinchgina jarimasini to'lab qo'yganingiz yaxshiroq, ya'ni. Yana qanaqa rahbarlarni xonasiga qabuliga kirsangiz, kuttirmasdan sizni tez qabul qilish kerak. Bunga hamma e'tibor bermaydi. Misol uchun e'tibor berganda ham, misol uchun kimdir yonida bo'lsa, endi qanday men deputatman deb kirishingizni o'zi qanaqadir bir qonunda belgilangan bo'lishi mumkin, lekin reallikda bu narsa qanaqadir insonlar kayfiyatiga ta'sir qiladi-da, ana bitadigan ishingizni ham u inson kayfiyati buzilgan holatda yaxshi nigoh bilan sizga qaramaydi. Eshikni to'g'ri ochib kelman, deputatman, kuttirmay meni qabul qil deydi. Ya'ni bu ham yo'q. Daxlsizlikka keladigan bo'lsak, misol uchun mana daxlsizlikka men o'zim hayotimda ham bo'lgan, shunaqa bir holat bo'lgan, ya'ni shu narsani men guvohi bo'lganman. Deputatdan so'ramaydi, misol uchun prokuror so'rov yuboradi kengashga. Ya'ni men shunga men jinoiy ish ochmoqchiman, mana bu ayblari bor, daxlsizlikni yechib beringlar deydi. Ani deputatni so'ramasdan kengashda. Deputatlikdan yechib o'rganlarni guvohi bo'lganman. To'xtanglar, uni chaqir. U mayli prokuror yozibdi. Prokuror ham odam. Qanaqa ayb qo'ygan, nima qo'ygan? Biz deputatni o'zini eshitaylik oldin. Deputat nima deydi? Agar u haq bo'ladigan bo'lsa, isbotlab beriladigan bo'lsa, 30 ta deputatdi. Undan keyin biz qo'l qo'yamiz, qo'l ko'taramiz, deputatligini yechsin. Agar u haq bo'lmaydigan bo'lsa, agar haq bo'ladigan bo'lsa, biz bunga qarshimiz, u yecha olmaydi daxlsizligini. Degan jur'atli deputatlik kengashi ham yo'q. Birdan so'rab surishtirmaydi, u prokuror kelibdimi? Prokurordan talab kelibdimi? Tez qo'l qo'yib beramiz, qo'lini ko'taradi, deputatlikka yechib beradi. U yaxshimi, yomonmi, to'g'rimi, egrimi farqi yo'q. Nohaq qamadi shuni.
misol uchun yoki yechdi daxlsizligini. Farqi yo'q. Ana bu narsalarni ham qanaqadir bir qonun bilan mustahkamlab qo'yish kerak. Ya'ni bandlar bilan alohida ko'rsatish kerak. Deputat kengashiga kelib hisobotini bersin, o'zini oqlasin. Daxlsizlik ichishdan oldin prokuror kirgizsa kirgizibdi. Prokuror nima deydi? Ijro organi. Ijroni nima deydi? Nazorat qiladigan bir organ. Kim nima qilyapti? Qonunlarimizni ijrosini nazorat qiladi. A biz qonun chiqaruvchi organimiz. To'g'rimi? Xalq vakilimiz. Prokuror saylanmaydi. Lekin deputat saylanadi va prezident saylanadi. Deputatni o'ziga yarasha daxlsizligi bor. Bu oson narsa emas. 80 mingta yoki 100 mingta yo mayli 2 mingdan 100 minggacha yoki 200 minggacha odam saylagan hurmatli odam bu. Uni bir pasda bitta prokurorni talabi bilan buni nima deydi? Daxlsizligini yechish bu adolatsizlik bo'ladi ekan. Ana shunaqa narsalarni hisobga olish kerak. O'ylayman shunda bir qanaqadir deputatlarni suzib o'taydigan bo'ladi. Ya'ni prezidentimiz aytganlaridek parlament nazoratini bir ijobiy tarafga o'zgarishi uchun o'sha parlament nazorati tom ma'noda shakllanishi uchun deputatlarni huquqlarini ham himoya qilish bu maqsadga muvofiq bo'ladi va xalqni ishonch bildirishni boshlaydi. Bizlar lekin oldinlari ham saylovlar bo'lardi, borardik, lekin hech deputatlarimiz bilan ishlab nima qilmaganmiz. Mana Qobiljon sog' bo'lsin. Biz yana bularga ovoz berish niyatdamiz. 60 yildan bu ko'cha asfalt bo'lmagan, uje Obod mahallaga tushuvdi ham. Keyin bu Topik ko'cha shart emas deb sekin orqaga qarab ketishdi ham. Hokimiyatga bordik, xotinlar hammamiz erkaklar yig'ilib, hokimiyatdan ham uncha nima bo'lmadi bizga. Albatta bajaramiz dekabrgacha deb, yo buli yugurib, mana asfaltimizni ham orqa oldi bilan planda yo'q dedi. Nimaga tushmay qolgan, Obod mahallaga mablag' ajratilmagan degan gaplar bo'ldi. Rahmat Qobiljon sog' bo'lsin. Martabasi bundan-da ulug' bo'lsin deyman. Bunday deputatlarimiz ko'paysin, yurtimiz ravnaqiga bular butun bor kuchini sarflaydigan insonlar. Shunaqa yoshlar ishlasin. Svetlarni kerak bo'lsa yonidan olib berdi. Shu kampirimizdan xabar oladi pastda yana. Bu yerda yana o'zimiz mana Janarbamga ham bular ko'p kelib yordam nima qiladilar. Bular insul bo'lib qolib, pasti 1 yilcha kasal bo'lib, mablag'dan ham qiynalib qoldi. Xo'jayini o'tib qolgandan keyin shu Obod mahallada orqa tomonda kattaroq qurilishi bordi, buzilganiga shu kasal bo'lib qoldi. Pastda yana qobil keladi. Mana shu o'g'limizlarga ko'p yaxshiliklar qilgan, hamma narsani mana shu yordam qildi. Shuni yordamini hamma narsa bo'ldi. Bo'lmasa bo'lmas edi. To'g'risida mana. Mana bekchi yo'q. Hozir endi mana yaxshi bizga hozir mana yo'llar bo'ldi. Mana remontlar bo'ldi. Yaxshi bo'ldi. Olib qolardik. Olib qolamiz. Xudo xolasa. Ha, ketgan joydan borib olib kelamiz. Yubormaymiz haqqa. Shirkatdan kelib bizga keldi. Majburlab bizni kirgiz bekchi bo'ldi. Bizga bu yerda ko'p odam endi o'zining palajisini qarab, keyin uni biz Qobiljonga murojaat qilganik, Qobiljon so'ng barini atkaz qilib o'zimizga qaytarib berdi. O'zimiz qaz katpalik kvartplatani o'zimizga to'laymiz. Так biz o'zi kishiga ovoz beramiz. Boshqa hech kimga ovoz bermaymiz. Bizga o'zi qasa bo'ldi. Saylov okrugimni nomi ham o'zi chiroyli, ma'rifat deyiladi. Ya'ni ma'rifatli insonlar ko'p edi. Ular menga dangal bitta taklif qo'yishgandi. Ya'ni 5ta ko'chani asfalt qilib bering bo'ldi. Siz o'sha 5 yillik deputatlik vakolatingizni davomida 5ta ko'chamiz asfalt qilib bering deb sana bergandi. Shu bilan biz sizdan rozi bo'lamiz. Qolganini keyin gaplashamiz siz bilan. Siz oldin bizni shu 5ta ko'chani asfalt qilib berib, nima deydi, shu tashkilotlar bilan kelishib boshqacha mana shu masalani hal qilib bersangiz, undan keyingi masalan keyingi sazifda gaplashamiz deyishgandi. Ishlandi, mehnat qilindi. Bu borada nafaqat asfalt, kanalizatsiya, suv, gaz, elektr tarmoqlari, ularda ayanchli ahvollari, obodonlashtirishga oid masalalar, ta'lim bo'yicha, pensiya bo'yicha, jarimalar bo'yicha, ya'ni juda katta. Ya'ni deputat shunaqa odam emaski, bitta sohani olib ketsa-da, xalq turli masalalar bilan murojaat qiladi. Ta'lim bo'yicha, bolasini maktabga qo'ymasligi, kiyimi, pensiya, yo'l, suv, kam ta'minlanishi, ya'ni ijtimoiy kam ta'minlangan oilalar yoki bir oila boshlig'i qanaqadir ichkilikka berilib shu dardga chalingan, uni yotqizish, bolalarini boqish masalalari. Ya'ni o'sha davlatda strukturasida qancha tashkilotlar bo'lsa, davlat tashkilotlari. Bevosita hammasi bilan deputat, hammasi bilan teng saviyada gaplashadigan inson. Ha, shuning uchun xalq bilan davlatning o'rtasida degani, davlat degani bu bitta tashkilot emas.
yoki bitta tarmoq emas. Davlat degani ming xil tarmoqi bor uning. Ya'ni har bitta tarmoqi bilan ularning saviyasida gaplashadigan inson va xalqiga shu masalani yechib berish kerak. Yoki ular dardini ularga tushuntirib berish kerak. Yoki ularni siyosatini ularga yetkazib berish kerak. Mana shunaqa o'rtadagi bir ko'prik. Bu uchun har bir deputatdan katta ilm, tajriba, diplomatiya talab qilinadi. Diplomat bo'lish kerak. Birov bilan aka-uka deysiz, birov bilan yana boshqasi bilan qattiqroq gaplashishingizga to'g'ri keladi. Bir xiliga tahdid qilishingizga to'g'ri keladi qonun doirasida. Ana shular bilan hal bo'ladigan narsa. Bu inson keyin sizga rahmatini aytadimi, aytmaydimi bu alohida masala. Deputat uni kutish kerak emas. Voy, men shuncha ish qildim deb qo'yish kerak emas. Buni vazifasi. Ishonch bildir, shu narsani qilib bersang, men seni saylayman. Men dardimni eshitsang deb. Yo'q, qilib beraman deb shartlashildi. Qilib berganimdan keyin rahmat aytasan yoki meni maqtaysan yoki keyingi saylovda ham menga ovoz berasan degan shart qo'yilmaydi. Fisa bililloh qilinadi bu ish. Yoki meni moddiy manfaatlarim ta'minlab berasan degan ham shart qo'yilmaydi. Ya'ni deputat fidokor bo'lish kerak. Ya'ni jonini tikish kerak. Men bu narsani ichiga kiritganimdan keyin bu narsalarni tushundim. Hozir mana 3-4 yillik tajribamda bu narsalarni bildim. Hozir mana Mavruda kelganda shuni aytmoqchi edimki, endi Obod mahallamiz bo'yicha mana mahallamizda qilingan ishlar bo'yicha Qobiljon kelib turganda, men o'zi 3-chi maktabda ishlaganimda kutubxona mudiri bo'lib, bular saylangan edi. Shunda saylash uchun ovoz berish kelganda, hammamizga vizitkalarni tarqatib, nima muammo bo'lsa xalqqa beraman deb. O'shanda men katta kitob marafoni o'tkazganman maktabda. Shu maktabda marafon o'tkazishda yozuvchi shoirlar chaqirishda rosa ham qiynalardim. O'quvchilarni qiziqtirish uchun, katta tadbirlar o'tkazish uchun, katta aktyor, artistlarni chaqirish uchun. Qobiljonga shunday elektron pochtasiga yozdimda javob berarmikan, yo'qmikan, endi deputatlar juda teparoqda bo'lardi. Sразу javobi kelgandi. Men rahmat deyman. Shunda Anvar Obidjon, Umid Abdazimovlarni chaqirib berdi bizaga. Shuhrat Qayumov keldi. Katta tadbir uyushtirdik. Shunaqa bolalar xursand va shunaqa ham tadbir bo'lar ekan. Biz endi baribir Bo'stonliq, bar Toshkent viloyatida Toshkent shahar emas. Bizda unaqa tadbirlar o'tkazish juda ham katta muammo bo'lardi. Undan oldingi yillar ham qilardik. Mana voy Xudoybek To'xtaboyev olib kelamiz derdi, qolib ketardi. Boshqa yozuvchilar aytardi, qolib ketardi. Qobiljonga rahmat deyman. Undan keyin men tuman aremiga ishga o'tib ketdim rahbar bo'lib. Tuman aremimiz juda ham achinarli ahvolda edi. Men o'tganimda eski bino deydi. U binosini umuman bektardi, qanaqa tekshirishlar kelsa ham u binoga o'tib ham bo'lmasdi. Keyin bizlar mandan oldin o'tda ishlaganlar portalga chiqqan, u portal ham xalqi bermadi, tushuntirish xatlari bilan sekin yopib yuborishdi. Qobiljonga murojaat yubordik. Telegramdan murojaat yubordik. Sразу yetib keldi Qobiljon binoni ko'rib qo'rqib ketdi. Bu avariyalik holatda qaysi o'quvchi kiradi bu kutubxonaga? Bo'lmaydi bu holat. Bormi mo'ljallagan binoylar deb mana katta burungi markaziy kutubxonamiz tuman arem binosini bizaga yugurib yurib olib berishdi. Rahmat katta. Shundan keyin bizda rosa ham ish yaxshi ketdi. Men Qobiljon bizani o'kiribki joyda emas edi u eski bino. Mayli shu tuman uchun men yordam qilay deb prokuratura bormi deputatlik vakolatimdan foydalanib men sizlarga shuni xalqqa beraman. Faqat ariza yozib chiqinglar. Ariza yozib chiqdik. Haqiqatdan ham zam hokim qurilish bo'yicha Elmurodga Po'latov olib kelib qo'ydi. Yo'q qilamiz, qilamiz deb hamma va'da berib qochib yurardi. Rahmat shu Qobiljonga deputatlik vakolatidan foydalanib Abdurasul aka edunda prokuror olib kelib bizani bir hafta ichida ko'chirib olib qo'yishdi. Yaxshi binoga, ikki qavatli, zamonaviy. Mana hozir endi prezidentimizning 3-54 qarori bo'yicha ham shu binoni tavsiya beramiz tuman aremiga. Tuman aremas, endi tuman AKM axborot kutubxona markazi bo'lib katta rejalarimiz bor. Shu rejalarimiz ichida Qobiljon ham bor-da. Biz yana shu Qobiljonni saylash, yana shu Qobiljonga ovoz berish. Rahmat, omad tilayman Qobiljonga. Yerlarimiz Bo'stonliqda yerlari shafran deydi, ya'ni zafaron degan o'simlikka juda mos keladigan yerlar, suv talab qilmaydi. Asosan qirliklar, shunga o'xshagan joylar bizda suvsiz yerlarimiz ko'p. Ya'ni shafranga, ya'ni zafaron shunaqa mahsulotki, 1 kilogrammi 10 ming dollargacha sotiladigan bir ziravor o'simlik. Va u har yili ekishingiz kerak emas. Bir marta ekasiz, u o'zidan o'zi ko'payib ketaveradi. Keling, mana shu narsalarni joriy qilaylik. Bir 10 gektar, 20 gektar joyga. Bir yilda 2 martadan hosil, 1 gektardan 1 kilo 7000 dollar olaylik. 5000 dollar, mayli 3000 dollar olsak ham, 3000 dollar olsak ham, bir yilda adashmasam 4 marta hosil yig'sa bo'ladi. 1 gektar joydan 4 marta hosil yig'sangiz qancha bo'ladi? 12000 dollar bo'ladi. Biz paxtamizdan 200-300 dollar
nima deydi daromad olyapmiz. Agar oladigan bo'lsak bu ham. Men hozir sifralarda adashishim mumkin. Shu 200-300 dollar. Yo'q. Agar 1 gektar yerimizdan 1 yilda 12 ming dollar sarmoya oladigan bo'lsak, bu nima degani? Eksport masalasi bizda abadul abad nima deydi? Yopiq hisoblanadi. Ya'ni hokimlarimizga plan berilmaydi. Hokimlarning ko'ngli xotirjam bo'ladi. Mana hokimga kirdim taklif bilan. Eksport masalasi shafranni o'zi ko'taradi. 3 yil 4 yil ichida uje shafran juda keng katta plantatsiyalar qilishimiz mumkin. Katta gektarli yerlarda. Endi tasavvur qiling, 1 gektardan 12 ming dollar nima deydi? Eksport bo'ladigan bo'lsa, eksport 12 ming dollar eksport bo'ladigan bo'lsa. Mayli 10 ming dollar bo'lsa, 100 ming gektar joydan qancha eksport qilamiz? Yo 1000 gektar joydan qancha eksport qilamiz? Ya'ni bizning talabimiz bitta shafranni o'zi yopib yuboradi. Ya'ni davlatimiz tomonidan qo'yiladigan eksportdagi rejamizni bitta shafranni o'zi yopib yuboradi. Bu uchun mehnat qilish kerak, kamroq uxlash kerak. Chunki dushmanlar uxlamayapti O'zbekistonda iqtisodiy qaram qilish uchun ular uxlamayapti. Kechayu kunduz ishlayapti. Nimaga biz kechayu kunduz ishlamasligimiz kerak? Mayli, men tushunaman. Hokimlarda xodimlarini aytaman misol uchun. Mayli, zamlari ham bo'lsa. Mayli uxlasin, 6 gacha ishlasin, ketsin. Lekin hokimda uxlashga haqqi yo'q. Hokim o'sha yerda tunu kun o'sha joyda otasi. Bir yetim och qoldimi, javob beradi, xudo so'raydi undan. Prezidentimizni qo'yaylik, mayli, bir chetda. U kishi butun davlatni boshqaryapti va ishonib bunga vakolat berdi. Endi bu vakolatini xudoni oldida avvalo to'g'ri bajarish kerak. O'sha tumanda bir yetim zor qatishib, qorni och uxladimi, xudoni oldida ertaga tikka turib o'zi javob beradi. Agar xudodan qo'rqib har bir narsaga, har bir ishga mana shunaqa kirib borsa, har bir hokim prezidentdan nima deydi? Ko'z bo'yamachilik qilib, prezident oldiga chiqib, bir narsalar qilib, ana yasama bir narsalar qilish shart emas. Xudoni o'zi prezidentimizni ko'ngliga solib qo'yadi shu insonni yaxshilik uchun. Amaliy ko'rsatib qo'yadi. Xalq undan rozi bo'ladi. Xalq undan rozi bo'ladi. Xudo rozi bo'lgandan keyin butun xalq rozi bo'ladi u insonga. Shuning uchun eksport sohasi bormi, boshqa soha bormi? Hokimlar izlanish kerak. Prezidentimiz aytganda kitob o'qishlari kerak. Dunyoga sovet tuzumini ko'zi bilan emas, 21 asrda ko'zi bilan qarash kerak. Bahorda qish qanaqa kelishini hisob-kitobini hokim olish kerak. Majbur olish kerak. Agar xalqida, mamlakatida iymoni bo'lsa, qilish kerak bu narsani. Har birta hokimga mana shunaqa talab qo'yish kerak. Bir bola och uxladimi, hokim javob beradi xudoning oldida. Bir insonni nohaq birov birmish urdimi, hokim javob beradi xudoning oldida. Bu narsani his qilish kerak bu. Kechalari uxlamasin, ko'chalarda yursin, aylansin, ko'rsin, kim nima ish bilan band. Bizning dinimiz shu narsani ta'lim bergan. Bolalarimiz shunaqa insonlar bo'lgan. Bir katta lavozimni egallamagan, lekin kerak bo'lganda o'sha xalqni och qolmasligi uchun o'zini mas'uliyatli his qilib, buvimizni balolarini, tillalarini sotib, xalqqa bug'doy, don, un olib berishga sarf qilgan insonlar. U hech kim emas, xalqning bir peshvosi. Hamma hurmat qiladigan bir inson. To'y marakasini shu kishidan maslahat so'raydi. U hokim emas, o'sha mahallaning peshvosi yoki bir tumandi. Biroq bir narsa bo'lib, joni og'risa, kasal bo'lsa borib ko'radigan inson. Mas'uliyat his qilaman. U mas'uliyat qayerdan keldi? Iymondan keldi, mana bu. Qachonki iymoni shakllanmas ekan, prezidentimiz ko'p qaytaradi bu gapni. Bir iymon bilan, vijdon bilan ana o'sha iymonni oldin mamlakatni shakllantirish kerak, qolgani bo'laveradi. Bir chiqishimda ham aytgandim. Bir podsho 3 marta anaqa yuboradi. 3 marta o'zini anaqasini yaxshi ishongan, o'zidan qo'rqib aytganini qiladigan xodimlarni bir viloyatga hokim qilib yuboradi. Lekin 3 marta yuborsa ham, 3-chi martasida ham yana xat keladi. Shohim, bu 3-chisi ham xuddi shunaqa zolim chiqdi. Oldingilardan battar zolim chiqdi. Bir ilojini qilmasangiz biz charchadik. Bizga zulm qilyapti. Bu ishimiz bitmayapti deb. Podshoning o'zi borganda, oqsoqollar bilan gaplashganda, "Mana endi tushunmayapman, kimni sizlarga hokim qilishga?" deganda ichida bir devonatli muysafid chol aytgan ekan. "Shohim, meni kechiring-ku, sizga maslahat sifatida bir narsa aytsam. Ha, ayting. Siz o'zingizdan qo'rqadigan odamni yubormang bizga hokim qilib. Xudodan qo'rqadigan odamni yuboring, shu bilan ish masala hal bo'ladi." Ana shunaqa iymon bilan xizmat qiladigan bo'lsa, bu yurtni yelkasi hech qachon yerga tegmaydi. Endi vijdon bilan harakat qilish kerak. Hokimga hokimiyat o'zini iqtisodiyotini ko'taradigan bir manba bo'lib ko'rinmasligi kerak. Shaxsiy manfaatini da shakllantirish uchun, boyish uchun u kreslo yoki o'zini bir qanaqadir hammadan yuksak bir darajada tutadigan bir manba bo'lib ko'rinmasligi kerak. Buni ustida bu kreslaning ustida bu o'tirgan bilan buning ustida yelkasida butun xalq o'tiribdi. Qaysiga bir narsa bo'lsa, ertaga hisob-kitobini u ham prezidentga oldi, ham xudoning oldida hisob-kitobini beradi, ham xalqga oldi. Shuning uchun
o'ylayman, hamma sohalarda islohot, yangicha fikrlaydigan, dunyoga bir yangi nazar bilan qaraydigan insonlar muhim kerak. Ayniqsa O'zbekistonda hozirgi bu o'tish davrida, yangilanadigan O'zbekistonda mana shunaqa vijdonli insonlar kerak. Xalqni tushunadigan, haqni tushunadigan, siyosatni tushunadigan, iqtisodni bahorda turib qish qanaqa kelishini biladigan mana shunaqa ma'rifatli kadrlarimiz davlatimizni muhim o'rinlarda ishlash kerak deb o'ylayman. Menga tegishli demasdan shu xalqqa murojaatini shu hududga yuborganda, o'z navbatida shu tuman hokimliklaridan yoki viloyat hokimiyatlaridan shu fuqaroning murojaatini ijobiy natijasi bo'yicha javob xatlari kelgan. Buni ko'rib qoyil qolmay iloji yo'q. Bundan tashqari Qobuljonov mana bu aeroportda bo'lgan ba'zi bir holatlar bo'yicha chet ellik fuqarolar murojaat qilishgan. Chet ellik fuqarolar shunaqaki shu tamojadan o'tish paytida muammo bo'yicha Qobuljonovga murojaat qilgan. Qobuljon o'z navbatida buni Milliy xavfsizlik xizmati, O'zbek turizm, Milliy aviakompaniya jo'natib turib, buni ham bu muammoni ham hal qilganda, bundan keyingi turistlarni bo'ladigan bo'lishi mumkin bo'lgan holatlarni oldini olgan. Biz hozir mana Qobuljon Milliy tinchlik partiyasidan deputat bo'lsam, Adolat partiyasidan saylanganman. Agar bizni partiyadan boshqa bo'lgan holda bizning maqsadimiz bitta. Xalqning muammosini yechish. Chunki deputat xalq bilan hokimiyat o'rtasidagi vakil, ko'plik vazifasini o'taydi. Ko'pchilik o'ylashi mumkin, bu nima uchun sizlar boshqa raqib partiya bo'lib turib, Qobuljonni ko'p ana shunaqa savollar ham bo'ladi-da, PR qilmoqchisizlar. Yo'q, unaqa emas. Biz Qobuljonni qilayotgan ishlarini ko'rib, haqiqatda biz bunaqangi yosh deputatlar, shijoatli deputatlar bundan keyin ham saylanish kerak. Hukumatimizga, davlatimizga, prezidentimizga yana shunaqa shijoatli, g'alabali yoshda bo'lishi kerak deb hisoblayman. Aslida har birimiz mana shu o'zbekmiz, har birimiz shu vatanni bir parchasimiz, shu tuproq biz uchun muqaddas, kerak bo'lsa bu vatan uchun jonimizni beramiz. Mana shunday yoshlarimiz ko'payishini xohlayman. Vatanni yaxshi idroq qiladigan, vatanni tushunadigan, o'zini gerbini, o'zini bayrog'ini sevadigan, o'zini tarixini sevadigan, o'zini o'sha millatini sevadigan, ona tiliga hurmat e'tibor qaratadigan yoshlarimiz ko'payish kerak. Biz bular bilan g'ururlanishimiz kerak. Ko'p albatta. Lekin bu vatan deganda tirab ketadigan, vatan deganda ko'zdan yosh to'kadigan, hatto gimn eshitganda ko'zdan yosh to'kadigan, o'sha ota-bobolari bilan chin ma'noda faxrlanadigan va faqat faxrlanish emas, o'sha ota-bobolaridan qolgan asarlarni o'qiydigan, unga amal qiladigan yoshlar kerak. Men o'ylaymanki, mana Qobil do'st ham mana shunday bir namunali yoshlardan biri.